Yili nechi buni, aka? 2011. 2011. Краска si qayerda bor? O'ng eshikda bor, O'ng eshikda, keyin bagaj almashgan. Orqa bagajda. Bitta ko'rsating mana avtomat izlaydigan opa singillarimizga. Ko'p ko'p ayollar bizdan so'raydi. Bitta чехол qo'yish kerak, mana poliklari yaxshi holatda. Qancha yurgan, aka? 245 ta. 245 ming. Ko'rsating mana bu orqalarni holatini. Saloni yomon emas, mana обшивка chalari yaxshi holatda. Bitta чехол cha qo'ysangiz, o'zingiz uchun yaxshida. Tozagina bo'ladi. Propan gaz balloni bor. Mana bagaj almashgan debdilar. Ballonlari yaxshi holatda. Mana bu eshigida bor, aka. Almashmagan, a? Mana bu motorlarning holati. Nima kamchiligi, aka? Kamchiligini ayting. Faqat minish kerak, hech qanaqa kamchiligi yo'q. Yaqinda коробка si almashdi. Pol yangi qo'yildi. Narxi nechi pulga berasiz? 5000 deyapmiz, 1 2 so'mga. Nechi pul o'tishini ayting, bo'ldi. 100 200 beramiz. 4700 ga beramiz, ha? Beramiz 800 ming. 700 yana bir o'tasiz, yaxshi inson Yo'q, bo'lsa. 4700 bo'lishi, ha? 4800. 4700 ga beradi.